assalomu alaykum qadrdonlar sizlarni o'z youtube kanalimda ko'rayotganimdan xursandman albatta mana shu youtube kanalimga obuna bo'lasiz degan umiddaman va mana shu videoga layk bosib qo'ysangiz juda ham xursand bo'lardim bu bizni mana shu videomizni katta auditoriyaga ya'ni rekomendatsiyaga chiqarishga yordam beradi ha aytgancha komentariyaga o'zingiz yashayotgan manzilni ya'ni shaharmi viloyatmi davlatmi yozib qoldirsangiz albatta o'qib chiqardim bu menga juda ham qiziq ha aytgancha azizlar yana bitta ma'lumot youtubeda yana bitta kanal ochdim ikkinchi kanalimni bu kanalimda qisqa e, juda ham qisqa bir daqiqalik bir yarim daqiqalik videolarimiz joylab boriladi e, u yerda qisqa e, va lo'nda tibbiyot tomonlama juda ham foydali ma'lumotlarni o'zingizga e, olishingiz mumkin bilib olishingiz mumkin albatta obuna bo'lib qo'yishingizni tavsiya etaman ssilkasini opisaniyada qoldiraman azizlar bugun gaplashib o'tadigan mavzuyimiz bu juda ham nozik mavzu hisoblanadi ya'ni masturbatsiya xalq tilida beshga bir shu haqida gaplashib o'tamiz aniqrog'i beshga birni qanday qilib tashlash haqida gaplashib o'tamiz d azizlar ketdik beshga bir masturbatsiya kasallikmi yo'q kasallik emas maurmasa zararmi bu e, savolga ikkita javob berishimiz mumkin ha va yo'q qachon ha qachon yo'q agarda siz me'yorida qilsangiz zarar emas e, me'yordan tashqari bo'ladigan bo'lsa bu zarar albatta e, hozir sizlar bilan azizlar tibbiyot tomonlama gaplashib o'tyapmiz albatta e, bu e, beshga bir o'z o'zini qondirish dinimiz e, taraflama mumkin emas shuning uchun hozir tibbiyot tomonlama aytib beraman sizlarga albatta to'g'ri tushunasiz degan umiddaman masurbatsiya haftasiga ikki marta uch marta qilsangiz bu norma agarda siz shundan ko'p qiladigan bo'lsangiz ya'ni sizni o'yu hoyilingiz shu massurbatsiyada beshga birda bo'ladigan bo'lsa har kuni bir nechtalab qiladigan bo'lsangiz albatta bu organizm uchun zarar hisoblanadi shuning uchun azizlar hamma narsani o'z me'yori bor agarda sizda e, pоловой jinsiy partnyor bo'lmasa beshga birdan foydalansangiz bo'ladi albatta bu kimlarga foydali katta yoshdagi odamlarga foydali hisoblanadi sababi застойный prostaтit bo'lmasligi uchun bu prostata bezdi suyuqlik ishlab chiqariladi bu prostata bezdagi suyuqlik siz e, sfermani chiqargan paytingiz shu bilan aralashib chiqadi bo'lmasa u chiqmaydi hech qanday yo'l bilan yoki yana bitta yo'li bu prostata bezni orqa teshikdan kirib massaj qilib chiqarishingiz mumkin bo'ladi shuning uchun aytib o'tyapman kimlarga foydaliligini albatta bu katta yoshdagi jinsы polovoy ya'ni половой partnyori yo'q e, katta yoshdagi odamlarga foydali hisoblanadi azizlar endi bu e, beshga bir mastrurbatsiyani qanday qilib tashlashimiz mumkin albatta bu e, nozik va katta iroda katta kuch talab etiladigan narsa hisoblanadi shuning uchun albatta o'zingizni qo'lga olib agar o'zingizga maqsad qilib qo'ygan bo'lsangiz shuni tashlashni buni tashlashni iloji bor birinchi navbatda siz ko'p odam aytadi man o'ttiz kun qirq kun yoki bir hafta o'n kun yigirma kun saqlandim baribir yana qildim shu masturbatsiyani qanday qilib qutulsam bo'ladi deyishyapti azizlar e, birinchi navbatda tushuningki siz birdaniga qilib yurgan narsangizni tashlasangiz baribir o'n kun yigirma kun qirq kundan keyin ham yana s tekrorlaysiz chioiz buning oddiy usuli zinama zina borish kerak hamma narsaga siz tasavvur qiling birinchi zinadan turib o'ttizinchi zinaga sakrab o'ta olmaysizku to'g'rimi shuning uchun zinama zina borish kerak bu degani nima masalan tasavvur qiling siz haftasiga yetti marta shu anonizm bilan shug'ullanasiz beshga bir bilan shug'ullanasiz endi siz buni tashlamoqchisiz qiladigan ishingiz yetti marta emas olti martaga tushuing bir ikki hafta qiling shuni keyin besh martaga yana bir ikki marta bir ikki hafta shuni qiling besh martadan bora bora to'rt uch ikki bir shunday qilib yo'qolishingiz mumkin bu birinchi maslahatimiz keyingisi porno filmlarni porno rasmlarni ko'rishni bas qiling to'xtating ya'ni uyatsiz filmlarni shularni ko'rishni to'xtating albatta hozirgi telefonlarimizda kompyuterlarimizda bitta knopka bilan bir sekundni ichida porno yoki porno filmlar rasmlarni ko'rishimiz mumkin lekin shu bizni shu zamonaviy telefonlarimizda kompyuterlarimizda нastroykalari yoki programmalari bor shu porno film saytlarni блокировка qilib qo'yadigan albatta shu nima deydi родительский kontrol mana shularni yoqib qo'ying albatta sizga mana shunday filmlarni yoki rasmlarni ko'rishda bloklab turadi bu porno filmlarni ko'rib ananizm bilan shug'ullanmaysiz unda bu ikkinchi maslahatimiz uchinchisi albatta yolg'iz qolmaslikka harakat qiling yolg'iz qoldingizmi tamom boshlanadi u miyingizga keladi darhol telefonni ochasiz s u kila ko'rib qiladigan ishingizni boshlaysiz buning uchun yolg'iz qoldingizmi darhol ko'chaga chiqib keting aylanib keling do'stlaringiz yoniga boring qarindoshlaringiz yoniga boring yoki o'zingizni qiziqtirgan xobbi bilan shug'ullaning e, bundan tashqari ingliz tili rus tili o'rganing o'zingizni yolg'iz qolmaslikka harakat qiling bu juda ham muhim hisoblanadi keyingisi bu sport bilan shug'ullanish futbol bo'ladimi suzish bo'ladimi o'zingizgaqqan yoqqan sport turi bilan shug'ullaning bu ham sizni beshga birni tashlashda yomon xayollarga borishda porno filmlarni ko'rishda oldini oladi sizga yordam beradi sog'lom tanada sog'lom fikr bo'ladi shuning uchun sport bilan shug'ullanish esingizdan chiqmasin azizlar albatta bu aytganlarimni qilish uchun kuchli iroda va sizlarga o'zingizga bo'lgan ishonch kerak bo'ladi o'zingizga ishoning albatta siz maqsad qo'ysangiz oldingizga shunga erishasiz albatta shuning uchun kuchli bo'ling azizlar sizlar bilan doktor sabirov bo'ldi bizni kanalga obuna bo'lish esingizdan chiqmasin sog'ligingizga e'tiborli bo'ling xayr salomat bo'ling